Assalomu alaykum ustoz. Men biror ish qilmoqchi bo'lsam, o'zimda jasorat topolmayman. Orqaga suraveraman. Shundan qanday qutilsam bo'ladi? Demak, bu sizni ishingiz emas. Ya'ni sizga kerak emas. Agarda sizga haqiqatdan kerak bo'lsa, siz albatta jasorat topolasiz. Siz qilmoqchi bo'lgan narsalar sizga haqiqatdan kerak emas. Shuning uchun ongingizdan so'rab ko'ring, men haqiqatdan shuni istaymanmi? Menga qanchalik kerak shuni qilish? Men qanchalik xohlayman shuni qilishni? Men haqiqatdan shuni xohlaymanmi? Ya'ni ongingizdan so'rab ko'ring. O'sha ishni qilishdan oldin bu siznikimi? Chunki agarda ha, haqiqatdan qilishingiz kerak bo'lsa, unda sizda ishonch va motivatsiya paydo bo'ladi. İşonch va motivatsiya esa sizni mana bu orqaga surishlaringizni bekor qiladi. Oldin aniqlik kiritib olishingizni maslahat beraman.